2017 yıl Koreyski Labo avtomobil yangilardan so'raganlar bo'lsa, mana yangilari raskalar dushka tentlarda, tentlar yig'ishtiriladi, yana qayta joyiga keladi. 6,5 ming so'rayapsiz, aka Cobalt'ga barter bor. 6,5 ming so'rayapsiz narx, Cobalt'ga barter bor. Terisini berasizmi siz? 2015 yil O'zbekiston Labo'sim kaltasida metani bor. 2006 yil mana Xitoy Labo'si, ya'ni Chana degan nomi Chana ekan. Bo'ldi. General ne beradi ekan mana? Qo'ng'iroqli ruxsatlar. Koreyski Labo minaman deganlar bo'lsa, tentlari yo'q, lekin ruxsati bor. 2021 yil, ya'ni 21 ga 22 ga, o'sha 22 larni chiqish boshladi-da. Labo minaman deganlarga mana Labo. 2011 yil. Udari yo'q. Udari yo'q. Koreyski Labo so'raganlarga tentli bort ruxsati bor. Kamatni beramiz. Bozor narxidan oldim desa, kamatni beramiz. Bo'ldi. Avtomobil narxidan oldim desa, albatta kamatni beramiz. Bor, kamat. 2017 yil Damazda Labosi, ya'ni yangi Labo Damazda Labo qilingan. 4 ga bo'lsa beramiz. 3.5 ming atrofida yuran mashina. Rasxoti bor lekin mashinani. Tepasi 3.5 tepasi deganda. 93 yil Koreyski Laboni kaltasidan. Xo'p do'stlar, 99 yil Koreyski Labo so'raganlarga mana Koreyski Labo. Xo'p do'stlar, Anjon mashina bozoridamiz. Labolar ratiga yetib keldik-da. Koreyski Labo hamda undan tashqari O'zbekiston Labolarini chunka qildik va Damazni Labolarini chunka qildik. Kimga yoqsa like bosib, Telegram, WhatsApp imkonlariga adres yozib qo'yinglar. 3.5 ming dollar pulingiz bo'lsa ham, naqd pulga Labolar bor. Undan tashqari Koreyski Labo'da ham 4.5 ming dollarlar bor. Sog' bo'linglar, videorolikni boshladik. Oldinda qisqa reklama. Biz Sof savdo zinciri magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obligatorni. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunda keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. Xo'p do'stlar, 99 yil Koreyski Labo so'raganlarga mana Koreyski Labo, lekin yangilab qo'yilgan hamma yo'g'i. Yili eski 99. Lekin ko'rasizlar, bitta nechi berib turgani o'zlaringiz baho beraverasizlar kommentariya orqali. Zavod ko'propan, metan ham qo'yilgan qo'shimcha. Labo minaman deganlar bo'lsa, mana Labolar. Shu birinchi chiqqanlardan. Bu yerda ko'rasizlar, chexollar qilib qo'yilgan, polligi bor. Ebi yo'q, umuman rasxoti yo'q. Ya'ni tayyorlab qo'yilgan bu. 98 ta Koreyski Labo. Tentga ruxsat olinganmi? Tent yo'q. Chunki bular yangi chiqqanlarga tentga ruxsat bo'lmaganda. Xo'p, tentdan bu ikkoga ham ruxsat bormi hozir? Koreyski bo'ldi, Koreyski padapanda chiqqan u. 5800 kammi bor? Bozor narx qildim? Yo'q, endi birinchi bozor, endi. A, birinchi bozor bu. Ha, endi birinchi bozor. Ha, hamma uni qilib qo'ygansizlar. Ha, bo'ldi. Xadovoygacha, bo'lgan, motori, xadovoy ham yo'q bo'lgan. Xo'p, qancha puli bor sizda, narx puli bor aka? Narx puli bor, kelishamiz. Kelishamiz, 4.5 tepasida. 5 tepada. 5 tepada, telefon nomer 33lik. 33lik. 380. 380. 57. 57 ga chiqishaveradi, xudo xolasa. Xo'p, generalni beramizmi bunga? Beramiz aka. Generalni bor. 93 yil Koreyski Labo'ni kaltasidan. Mashina rasa ishlayapsiz lekin, ha? Ko'mir tashigansiz bunga? Biznes ko'mirding? Bu holatlari metan bor mana. Metan qo'shtirib qo'ygan, kaltar usulida ham qo'shtirib qo'yilgan ekan. Tentga ruxsat yo'q aka. Rabochiy ekan, o'zingiz mashinangiz ekan-da. Rabochiy mashina mana. Nima u, magnitofonmi? Qandaymi o'sha? Qanday. Men uni ko'r, radarmagan aka. Hali ratsiya qilishib olyapti hozir ko'pchilik. O'shamagan deb. Xo'p. Nima qilaman deyapti? Narx qancha mana aka? 4.5 kammi bor aka. 4.5 kammi bor. Narx pulga qanchaga beramiz? 4 ga bo'lsa beramiz. 3.5 ming atrofida yuran mashina. Rasxoti bor lekin mashinani. Tepasi shuncha 3.5 tepasida ekan-da. 3.5 tepasida telefon nomeringiz?
91 lik. 160. 0515. 0515 ga chiqib o'radi, ha? Hozir motorlar yaxshi mahal. Yuradi mashina. Bo'ldi, bozorni bersin. Generalni berasiz bunga? Beramiz. Beriladi, xo'p. Orqadan ekan? Bo'ldi. 2017 yil. Damas. Kimning 17 yil Damazdi labosi, ya'ni yangi labo Damazdi, labo qilingani, folli bo'lgan. Chixol o'zini kiradnoy, magnitofon ham yo'q ishlaydi. Ya'ni 220 ming yurgan holatda, tentga ruxsat bor, bortlar zavodsiz qo'y. Metani bor, risol qo'shtirilmagan o'ziniki. Mana holati. Nima bo'ladi, bitta bozor bo'ladi. Damazga oldida 2.5 ming dollar pul bor ekan. Qolganini oymoy. Variantga olamiz deyapti. Narx qancha buni? Narxi 6.5 da. 6.5 kami bor. Bozordan qildim aka? 58. Bermadingiz. Tepasida. Telefon nomer? Ha? Telefon nomer? Yo'q, hozirgida. Ha, endi u nomerdan 052 93. 93 lik 052 41 46. 41 46. 41 46. Aga. Ha? 2002 yil Damaz labomi? Damaz labosi mana o'rtoqlar. 2002 yil tunkalab qo'yilgan. Xo'p, metani bor mana. Damaz labo minaman deganlar bo'lsa, tayyor Damaz labo. Tentga ruxsat bormi? Tentga ruxsat? Tentga ruxsati bormi? Tentga ruxsati bor ekan mana. Variantga olinadi. Qolganini o'zim o'ylaganman. Tikoyoki narx qancha buni aka? Narx qancha buni? Buni 4800 ga beramiz deydi. 4800 ga berasiz. Ozgina kam bor. Ozgina kammi bor, ha? To'r atrofida. To'r tepasida ekanda, qarochi qolgan kelishasan. Bo'ldi, telefon nomeringiz? 99 lik 786 76 11 ga qo'yib. Yo, mashinalarga parter bor. Parter ham bo'ladi. Bank ham qo'yaman. Bank ham qo'yib yuborasiz mashinani. Pasport yo'qmi? Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Qo'ng'iroq qilishadi, kelishtirib berasiz xudo xolasa. Xo'p. 2009 yil Koreyska, 292 mingdan o'tgan. Metani bor. Propan yo'q, olib tashlangan, ha? Zapaska bilan ham olib qo'ygansiz. Tenti bormish qilib? Ruxsat olib qo'ygansiz. Bu zavodga ruxsat bo'ladi buni, ha? Xo'p, chixol. Bar bor mana, pullik nomlar qilib qo'yilgan. 43 talik-a bu. 43 talikdami? 43 talik. 43 talik motor. Ya'ni ot kuchi. Undan tashqari konditsioner, filus ishlaydi, ha? Ye. Konditsioneri bor. Tunka bo'lgan. Zavodskoy tunka, risol qo'shtirilgan. Ey, bu yo'qmi men? Narx qancha endi aka buni? 6000 kami bor. Kamaytirib beramiz. Bozor narxidan oldim desa kamaytirib beramiz. Bo'ldi. Afsona TV'dan oldim desa albatta kamaytirib beramiz. Bor, bor, kamaytirib. Telefon nomer 93. 93 lik 410 410 9900. 9900 ga chiqish beradi. Kelishtiramiz xudo xolasa. Kelishtirib beramiz. Variant yo'q. Yo'q, naqd pul. Faqat naqd. Bo'ldi, pul zarur. Gap yo'q aka. Qolgani qancha dedingiz? Naqd pul bo'lsa arzonroq berib yuboramiz. Bo'ldi. 2011 yil. Udari yo'q. Udari yo'q. Koreyska labo so'raganlarga tentli borti ruxsati bor. Tentlar yangi qo'yilgan. Propan? Metan. Metan, ha? Metan do'zi. Metan do'zi. Kraska yo'q umuman. Hozir narsa. Kraskasi bor, tulovga sepib qo'yilgan. U tarafiga? Qancha yurgan bu? 319 yurgan. 319 ming yurgan. Pollik chixol bo'lgan. Bo'lgan, tashab qo'yilgan. Konditsioner.
İşlese işli olan yoldu. İşlese işli olan yoldu. Tente bor mana tayyor. Undan tashqari balolar 12 kg metani bor, zavodskoy propanda olib tashlashgan. Raskaladushka, ya'ni tentlarda. Hozakamni 5000 yurganda kelgan 319 bo'ldi mana hozir. Narx qancha buni? Narximi? 8200 ga ozgina tushib beramiz. 8200 ga ozgina tushib beramiz. Ha. 7.5 tepasida bo'lib ketadi shunda, ha? 8 dan ozgina tushamiz. 8 dan ozgina 7.5 tepasi. Albatta. Telefon nomeringiz 91 91lik 498 68 62. 62. Variant bormi? Yo'q. Mashina bo'lsa? Martirga bo'laradi. Bo'ldi. Generalni berasizmi? Beraman. Generalni bor mana. Biz 400 olamiz sizga. Xoh sizda. Sizga beraman. 30 tekin bo'lib qoldi-yu, ha? 2014 yil Koreyska Labo yana bitta. Balonlar ko'rsa, shiroki balonlar qo'yib qo'yilgan metani bor, tentga ruxsati bor. Chixollar o'ziniki, pollik nom qilib qo'yilgan mana. Konditsionerlari bor. Balon holatidan ko'rasizlar, shiroki balon. Vesel qo'shtirib qo'yilgan. Metan. Metan. Propan olib tashlagansiz. O'zi olib tashlangan. Egasi o'rgan. Zapaska bor ekan-a? Tentga ruxsati bor. Tenti ham bor. Kami? Qancha narx? 7.5 ming kami bor. 7.5 ming kami bor. Bagajnik yo'q ha lekin. Yo'q. 310 ming yurgan. 310 ming yurgan. Narada eshida chekraskasi bor. U tarafda kraska bor. Bitta ishlaydi. Konditsioner ishlaydimi? Ishlaydi. Ishlaydi konditsioner. Konditsioner ishlaydi. Yili nechi ekan aka buni? 14. Konditsioner ishlaydi. Aybi yo'q, rasxoti yo'q. Bitta o'sha yog'ida nima ozgina kraskasi bor, mos korobkalari yaxshi motorigacha. Bo'ldi, qancha puli bor chiqsan aka? 7.5 o'tib beraveraman. 7.5 o'tib beraverasiz. 6.5 tepasiga chiqib o'radi. Telefon nomeringiz 94lik 438 00 73 ga chiqib o'radi. Bo'ldi, xo'p. Hammasi bitta nomer ham 11 mingdan. Necha yil? 2012 yil. Yana bitta Koreyska Labo avtomobili toza ekan. Tenti borti bor. Tentga ruxsat olaman deb yurmaysiz. 195 ming yurgan. Ko'ryapsizlar, zavodskoy propan, metan ham qo'yib qo'yilgan. Risol qo'shtirilgan. Balonlar ko'ryapsizlar. Bu O'zbekiston balonku? Yangi, lekin ha? Yangi. 190 ming yurganmi? 195 ming yurgan mana. Pollik chixol 43 talik. Konditsioner bor. Kraska toza. Tenti bor mana. Bemalol 1800 bo'ladi, ya'ni bundan buyog'iga mana yomg'ir yog'yapti. Albatta 200 ga kerak bo'ladi. Ya'ni ustini yopib yomg'irli kunlarda ustini yopib qo'ysangiz bo'ladi. Quyosh chiqsa yana qaytib, ya'ni tentni qaytarib, taklab qo'ysangiz ham bo'laveradi. Zapaska balon bor. Xullas, hamma yo'q joyda. Qachon chiqaramiz? Abitan aka. Narx qancha mana? 8.5 kami bor. 8.5 kami bor buni, ha? 2011 mana uni oldim. 8.5 kami bor, kelishtiramiz. Kelishamiz. 2011 bunisi, ha? 2011. 405 ming, 6 ming. Telefon nomeri bitta hammasiga. 2011 yil 406 ming yurgan. Bu ham Koreyska. Bortli tentga ruxsati bor. Zavodskoy propan. Zapaska balon bor. Osha propan do'zi ekan-a? Buni kraskasi bormi? Bir xotin avtistik bor. Ha. Puli ham yengil. Puli ham jaya unaqa emas, ha? Xo'p, chixol bo'lgan, pollik tashlab qo'yilgan linum bor. Yurgani? 406 ming yurgan, konditsioneri bor ekan, elektr paketlar mana ishlaydi. Yesli shu nosqovoq bo'lsa bor buni. 2011.
Narxi? 6.5 ekan bu. 6.5 ekan bu. 5 kelishas. Telefon nomeri hammasiga bitta. Oltin atrofida yuradi mashina, xudo xolasa. Rasxod qilmaydimi olgandan keyin? Faqat minadi. Moz korobka, motor, xadovoy sistemalari udar bo'ldi aka, bozordingiz. Sog' bo'ling. 2017 yil Koreyski Labo avtomobil yangilardan so'raganlar bo'lsa, mana yangilari, raskala dushka tentlarda, tentlar yig'ishtiriladi, yana qayta joyiga keladi. Undan tashqari zavodsiz qo'y propan holati, zapaska balon bor o'rnida. Kraska toza, konditsioner ishlaydi aka. Konditsioner bor, mana konditsioner. Chexol pollik hamma o'ziniki radnoy. Qancha yurgan bu aka? 271 ming qancha? Alo. 271 ming dan ortiq. Bu yerda nima bo'lgan bu yerga? Oynada bor ekan, ha? Bu tomichka ham bor. Tenti. Tenti bo'lsa endi undan bu yerga qarasa kerak bo'ladi. Ya'ni tentlilar, chunki yomg'irli kun ob-havo o'zgarib turadi har kuni, ha? Qancha pul aka buni? 10 ming, kami bor 2017. Ayb yo'q. Yo'q. Rasxod yo'q ortiqcha. Qancha qilishdi bozor aka? Endi so'rashyapti, hamma cho'ntagiga qara. Cho'ntagiga qara, ha? So'rashavorat telefon qilsa. 8 tepasida yuramiyo 8 larda? Yo'q, 9 tepasida. 9 tepasida yuradi. Endi so'rayapman aka, masalan bozor bu. 9 tepasiga so'rash hojati yo'q, ovora bo'lib. 9 tepasidami? 9 ga ham bermaysizmi? 9 tepasida. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik? 426. 426. 27. 27. 04. 04 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. Ha, qilishaveradi. Variant berasizmi shu bo'lsa? Yo'q, variant. Mashina bo'lsa-chi, barter. Kelishib ketmay qolsa, kelishaveradi. Variant beramiz, ha? Bo'ldi, xo'p. Generalnichi? Generalni. Bo'ladimi? Xohlagan dokument. Bo'ldi. Xohlagan dokument bo'ladi. Kraska toza, oynada sinib joyi bor, boshqa joyida butun. Ayb yo'q. Kimga qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. 22000. 2021 yil, ya'ni 21 ga 22, o'sha 22larni chiqib boshladi-da. Labo minaman deganlarga mana Labo 85 km yurgan. Mana ko'ryapsizlar, chexol umuman boshqa bosonda, ya'ni oddiy chexoldan emas. Poliklarni ham ko'rasizlar, o'zgargan. Magnitofon hali hidi ketmagan mashinani. Benzinda mashina hamma yo'g'ini hadi, chunki yangi mashina. Kraska yo'q hisobunda. Chunki kraska bo'lmaydi, yangi mashinada udor bo'lmaydi. Ochiq qiladi, yangisidan minaman deganlar bo'lsa, yangisi. Narxi? Narxi 8100 deyapti. 8100 chiqishaveradi, ha? Kamini qilib beramiz. Qancha atrof chiqsa, aka? 7.5 tepasida. Telefon nomeringiz? 93 lik. 447. 98 82. 98 82. Xuddi shunga o'xshagan yana bitta labi bor sizdaka. Hamma yo'g'i joyida. Umuman rasxod yo'q, nomer qadalgan xolos. Kim yurmagan mashina. Zavoddan chiqqan xolos, ha? Xo'p, uning narxi qancha? Sizga ham shunaqa narxi? 8000 kami. 8000 kami bor, ha? Telefon nomeringiz? 97 lik. 997. 0040 qo'ng'iroq 0041 ga qo'ng'iroq qilishaveradi. 8000 kami bor. Bo'ldi aka. Bozorga. Koreyski Labo minaman deganlarga 2008 yil Koreyski Labo avtomobili. Zapaska balonlar bor, balon holatlari yaxshi, tunka qo'yilgan. Propan ham, metan ham bor ekan mana. Hozir ko'rsatamiz. Mana propan. Bir dona bor mana. Skala metani fara xuristani. Aha, magnitofon bor. Bor. Bor bor. Chexol bo'lgan. Pollik linum hamma yo'q yangi, ha. Nima rasxod yo'q mashina. Qancha yurib tashadi bu? Metan propan 270 ming. 270 ming yurgan. Narxi? Narxi 6800 gacha tushib beradi. 6800. Tushib beradi. Oltinning atrofida ekanda. Telefon nomeringiz? Telefon nomerimiz 93 lik. 90 lik? 693. 0120. 0120 tenti bormi? Tenti yo'q. Ruxsati bor xolos, ha? Ruxsati bor. Bo'ldi, xo'p. Generalni berasizmi shu bo'lsa? Yo'q, yo'q. Beraveramiz. Bo'ldi. Generalni beradi ekan mana. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Koreyski Labo minaman deganlar bo'lsa. Tentlari yo'q, lekin ruxsati bor. Metani ham, propani ham bor. 2004 yil Damas Labolardan boshladi yana syomka qilishni. Xo'p, hamma yo'g'i joyida. Zavodsiz ko'bort qo'yilgan, konteyner, temir qo'yilgan.
metana bor. Sul qo'shtirilgan balonlarini ko'ryapti. Yaxshi. Xo'p, chexoli. Chexol g'alatlar yaxshi, poli qilib qo'yilgan. Magnitofon ishlab turibdi. O'chirib qo'ydim prosta men. Qiziq bo'lsa albatta qo'ng'iroq qilinglar. Tentga ruxsat olinganmi bu? Aka? 2009. Qaysi? 18. Mo'mi? Zadni ko'rsangiz yonadi, tosh ochiram. Shishasini mana kelgan deyapti. Ha, shish. Narx qancha aka? Narx. 4.5 deysiz. Gapdan ilinib. Ha, bor baraka desa ham baraka bermasa hisoblasin. 5.5 kami bor. 4.5 tepasida chiqishadi. Kelishamiz. Telefon nomeringiz? 99lik 089 2630 1. Tentga ruxsat bormi? Bor. Olingan, ha? Aybi yo'q. Mos korobka orqadan ovoz chiqmaydimi? Bor, orqadan. Ovoz bor, ha? Motori yaxshi. Bo'ldi. Generalni berasizmi bunga? Generalni bor mana. Nexia 1 bo'lsa olamiz. 2006-yil. Mana Xitoy Labosi, ya'ni Chana degan nomi Chana ekan. Bortlar yasalgan mana o'zi ko'rinib turibdi. Suvina bo'lgan, metan qo'yilgan. Balonlari yaxshi. Risol qo'shtirilgan. 1.5 tonna olamak aka bu? 1.5 tonna ya? Salon holat chexol bo'lgan mana. Qayta jihozmi aka bu? Qayta jihozmi bu? Ha, qayta jihoz bo'lgan. Ana yo'q rabi. 990 necha degansiz? Senga qo'ygan. 990 tezlikki, mashina chiqarib yubiygan. Qarab turishni bo'ling. Narx qancha? 990 necha degansiz? 4000 dollar. 4000 kami bor. Qarab turishdi. Sizga kami bor. 3.5 da atrofida yuradi mashina, ha? Barobar. Ha, telefon nomeringiz? 158-47-55 93 93'lik 258 47-55 47-55'ke çıkışıyorlar 258-47 Bir de aylanıp geleyim de Hop kimge kızık bize elbette Konraklı orasılar bana Yine 15 ekim 2015 Uzbekistan mı bu? Keltas'dan 2015-yil O'zbekiston Labosim kaltasidan metani bor. Holati hozir bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Poliklar bo'lgan mana, chexollar bo'lgan. 203 ming yurgan mana magnitofonlari bor. Qayirib qo'yilgan, ya'ni. Qolon bor, akalar hamilarni rozi bozorlarga bersin. Bozorimizda radio ishlab turibdi, reklamalar bo'lsa olamiz. Bozorimizda radio ishlab turibdi, akalar kelinglar. Reklamalar bo'lsa olamiz. Tentga ruxsat yo'q bularda. Tentga ruxsat bo'lmaydi, ha, to'g'rimi? Tentga ruxsat yo'q. Pasportlar qanaqa? Yo'q, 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 ko'rmay qo'ring aka. Xo'p. Narx qancha endi buni? 6.5 ming so'rayapmiz. Aka, Cobalt'ga barter bor. 6.5 ming so'rayapsiz narx, Cobalt'ga barter bor. Pirisini berasizmi siz? Ha, endi kelishamizda ko'p holatiga qarab, ha? Holatiga qarab kelishiladi. Bo'ldi, xo'p. Bozor narx qildimi? Yapti aka, mana. Qancha puli bor chiqsan aka? Narx puli bor. Narx puli bor, chiqursin, ko'rib olamanda. 6 atrofida yuradimi mashina? 6dan chichi teparoq aka. 6 puli bor, qo'ng'iroqlar aka, kelishaverasiz. Kelishaman. Telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 789 789 00 00 05 05 ga chiqishuradi. Bo'ldi. Asakani mashinasi generalni berasizmi bunga? Generalni? Ha, bo'ladi-da. Liboy dokument. Bo'ldi, liboy dokument bo'ladi ekan mana. Kimga qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar, kelishtirib beradi narxini.